31 yanvar kuni AQShning Florida shtatida respublikachi saylovchilar prezidentlikka yagona nomzod bo'lishga umid qilayotgan da'vogarlarga ovoz beradi. So'nggi ommaviy so'rovga ko'ra Massachusetts shtati sobiq gubernatori Mitt Romni 42% bilan oldinda. Kongress vakillar palatasining sobiq spikeri Newt Gingrich esa 27% bilan ikkinchi o'rinda. Respublikachilar uchun shtat-mashtat saylovlar 3 yanvarda boshlangan. Shu kungacha 3 shtat 3 arbobni tanladi. Poygada shu kunga qadar 4 da'vogar qolgan. Eng ko'p ovoz olgan arbob noyabrda bo'ladigan asosiy saylovlarda demokratlardan nomzod amaldagi prezident Barak Obama bilan bellashadi. Raqiblar Floridada bir necha kundan beri bir-biri bilan achchiq so'z almashmoqda. Gingrich Romnini televideniye orqali yolg'on yashiqqa to'la reklama berayotganlikda ayblasa, Romni uni axloqsiz siyosatchi deb spikerlikdan haydalganini eslatadi. Gingrich Romnini liberal qarashlarda ham ayblaydi. Uning aytishicha, sobiq gubernator abortga qarshi emas, aholining qurolga egalik qilishini nazorat qilmoqchi, soliqlarni oshirmoqchi. Har ikki arbobning imkoniyatlari deyarli teng baholanar ekan, respublikachilar partiyasidan nomzod hali beri aniqlanmasligi mumkin.